Kelin. İkinci şahs, buyruq mayli şəklədəgi söz. Kel. Kelin. Davat, undaşını bildiradi. Kelin, qani marhamat, törüge otsillar. Yoki kelin endi, yoshlar ham bir yayrashsin. Kabi şəkillərdə qollaniladi. İkinci holatda, davat qilish ma'nosida qollanilayotgan bo'lsa, birinchi qo'llanishda xushlash, yoqtirish, ya'ni xush kelibsiz ma'nosida ishlatilgan. Demak, bu so'z xush so'zi bilan qo'shilib, yaxshi ko'rish, yoqtirishni ham anglatadi.